misolni ishlashimiz uchun avvalambor uni berilgan sohasini fxa funksiya va uning a o'zgaruvchisi bo'yicha xususiy hosilasini teorema shartlarini bajaradimi degan savolga javob beramiz. Teoremamizda aytib turibdi, fxa'miz ham, uning a bo'yicha xususiy hosilasi ham berilgan d oralig'ida uzluksiz bo'lishi kerak. Teoremani shartlari qanoatlantirildi. Endi teoremani qo'llab misolni yechishimiz mumkin. Bu yerdan integralni bajarishimiz uchun biz belgilash kiritib olamiz. Ya'ni shu yerga yozaman. T parametr sifatida tangens x taqsim 2 ni belgilaymiz. Bundan dt shunga teng ekani kelib chiqadi. Bilamizki, kosinus x'imiz 1 minusdan tangens x taqsim x kvadrat taqsim 2 1 plyusdan tangens x kvadrat taqsim 2. Belgilashimizni qo'llasak, 1 minusdan t kvadrat, 1 plyusdan t kvadrat. Yana kosinus kvadrat x 1 taqsim 1 plyus tangens kvadrat x trigonometriyaning asosiy formulasidan. Bunga ham qo'llab yuborsak belgilashimizni 1 plyus t kvadrat. Endi shu belgilashlarni va dx qolib ketibdi. dx'imiz 2 dt taqsim 1 qo'shilgan t kvadrat. Endi shu belgilashlarimizni integralga olib borib soddalashtiramiz. Demak, ularni integralimizga olib borib qo'ysak, quyidagi ifodaga ega bo'lamiz. Endi shu yerdan algebraik amallarimizni bajaramiz va nimaga erishamiz? 2 dona 2 ni 4 integraldan tashqariga chiqaramiz. Integral belgilari a1 plyus t kvadrat minusdan 1 plyus t kvadrat kasr chiziq 1 plyus t kvadrat minus 2a1 minus t kvadrat qo'shamiz a kvadrat 1 plyus t kvadrat. dt 1 plyus t kvadrat. Yana shakl almashtirishlarimizni bajarishni davom ettiramiz va nimaga erishamiz? Yuqorini ixchamlab olamiz. T kvadratlar bo'lak va boshqa sonlarimiz bo'lak. Pastimizni ham xuddi shu amalni bajarsak, shunga erishamiz. Yana bu tarafda dt taqsim 1 plyus t kvadrat. Endi bu integralni bajarishimiz uchun pastda ikkita ko'paytuvchi ko'payib turganligi uchun buni ikkita kasr ajratishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni a taqsim 1 plyus t kvadrat qo'shamiz b taqsim a minus 1 kvadrat qo'shaman a plyus 1 kvadrat t kvadrat. Buni bir qancha algebraik amallardan kelib chiqadiki, a'miz 1 taqsim 2a, b'miz esa a kvadrat minus 1 taqsim 2a ekani. Endi xuddi shu narsani integralimizga olib borib qo'yamiz. Va nimaga erishamiz? Teng 4 0 dan plyus cheksizlikkacha 1 taqsim 2a, ya'ni a ning qismi 1 qo'shilgan t kvadrat qo'shilgan a kvadrat minus 1 taqsim 2a 1 taqsim a minus 1 kvadrat qo'shamiz a plyus 1 kvadrat t kvadrat. E'tibor beramiz, ikkalasi ham arktangensni integraliga o'xshaydi. Bu yerda mana shu integralni to'g'ridan to'g'ri yozib yubordim bir qancha hisoblashlar yordamida. Ya'ni buni bunga bo'lib yuborib, keyin
kasr arctangensdan oldini chiqarib, bir qanchadan keyin xuddi shu ko'rinishga keladi. Endi A parametrimizga qarab javobimiz 2 ga bo'linadi. Ya'ni 0 dan plus cheksizlikkacha hisoblaganimizda 2pi taqsim A javob chiqadi agar A parametrim 1 dan katta bo'lsa va 0 javob chiqadi agar A parametrim 1 dan kichik yoki teng bo'lsa. Endi nimaga erishdik? I' A'miz birinchidan 2pi taqsim A ga teng agar A 1 dan katta bo'lsa moduli, bundan kelib chiqadiki I A'miz teng bo'ladi 2pi ln A. Buni ham soddalashtiradigan bo'lsak, ln A kvadrat bo'ladi agar A'miz katta 1 bo'lgan holatda. Ikkinchidan I' A'miz teng 0. Bundan kelib chiqadiki I A'miz ham 0. Qachon? A'ning moduli kichik yoki teng 1 holatda. Misol yechildi.